aka, ketdi. Ovorga yetkazib, ishlatib, sinovdan o'tkazib berib berilgan har bitta drabilkamiz. Eng arzon drabilkamiz 1,5 million so'm. Faqatgina ikkinchi qulaylik ekan. Bemalol. Bir deganda chiqar, bir deganda son. Xo'p, pichoqlari qora kuydirilgan original pichoqlardan qo'yilgan. Omajon hormang. Ya, assalomu alaykum. Jasur aka, Shumis aka, Tanjoy Som, assalomu alaykum oldingizmi? Tanjoy Som aka, olyapsizlarmi, charchamasdan mehnatlar bilan? Kim oldi yana? Yaxshi aka. Shumisiz? Tanjoy Som. Xudo xolasa videoni bu safar yana chiroyli qilib, yangilab qo'yamiz. Xudo xolasa drabilkaning narxini doimgidek sindirib xalq poddeshkada bo'lib tursa, yana ham arzon qilib chiqarib beramiz aka. Xudo xolasa arzon drabilkalarimiz bugun chiqadi aka. Xudo xolasa. Garantiyalari video boshida bitta aytaylik. Xo'p, garantiyalar aka. Xo'p. Ovorga yetkazib, ishlatib, sinovdan o'tkazib berib berilgan har bitta drabilkamiz aka. 1 oy sinov muddat beriladi. 1 oy holatlar chiqib qolsa, almashtirib beriladi aka. Xudo xolasa bexijolat. Servis xizmat hamma tomonlama xalq poddeshka bo'lsin, doimo xizmatdamiz aka. Omajon, bir tanishtirib boshladik. Aburimizda o'zi necha xil drabilka bor hozir? Xo'p, hozirda aka, hozir shetda bori 3 xil drabilkamiz bor aka. Zakazga qarab boshqa drabilkalarimiz ham bor. Hozirga qo'yishga ulgurmay qoldik. Xudo xolasa, hozir mana shu yerda 3 xil drabilkamiz bor aka. Bir qator arzonini, qimmatini ko'rsatib beriladi aka. Xudo xolasa, eng arzoni ham eng sifatli bo'lib chiqadi aka, xudo xolasa. Narxlari ham xudo xolasa bomba bo'ladi. Qaysidan bor? Xo'p, aka, eng arzonidan boshlaylik drabilkalarimiz. Eng arzoni aka, 1,5 million so'm. 1,5 millionga ham bor. Bor. Eng arzon drabilkamiz 1,5 million so'm. Faqatgina don mahsulotini o'ziga. Agarda mabodo bu 1,5 million, mabodo faqat o'tga ham bo'lsa 1,5 millionlik bor. Bor. Uni ham qilib berilaveradi. Ha. Hozir don mahsulotimiz o'ziga kichkina mini drabilkamiz aka. Mini. Faqatgina don mahsulotini o'ziga aka. Xo'p. Keyingisi aka, endi universal drabilkalarimizga o'tamiz aka. Universallar aka, katta yupskalari hammasi katta yupska, kirish chiqishlari kattalashgan. Universal, don mahsulot, o't mahsulot hamma narsa chiqarib, ho'li quruq tanlamaydi aka. Sifati ham hamma tomonlama motorlar aka, original yaxshi motorlardan bosib beriladi aka. Qaysi motor qo'yilgan? Xo'p, bunga MOM degan motor 200 kilovatlik 3000 оборотli original motor bosib berilgan aka. Alyuminiymas. Xo'p, hozirda alyumin modka bu. O'sha katta yupskasi. Aka, narxi haqiqiy bomba bo'ladi aka. Aka, xalq poddeshkada like bosib, kommentariya bosib, yurgizib, xalq duoda bo'lib poddeshkada bo'lib tursa, yana ham arzon qilib chiqarib beramiz aka. Eng arzoni doimgidek o'zimiz aka. Faqatgina eng arzoni olov brend ostida chiqadi. O'zini avtomatik voltmetrlari bor, kulchatlari bo'ladi. Voltmetrlar, avtomatlar, kulchatlar bo'ladi aka. Mana avtomat voltmetr motorda zavodskiy. Avtomat o'zini o'zi himoya qiladi. Zashnilari bor aka. Eng qulay aka, aka, hech qanaqa qiynalish holat bo'lmaydi aka. Bemalol yetalab u yoqdan bu yoqqa aka. Mana osongina aka. Bemalol yetalab yurilaveradi aka. Endi aka, xo'p. Bu drabilkamiz aka, olov brend ostida chiqayotgan drabilkamiz eng 5 ta qulayligi bor aka. 5 ta qulay. Birinchi o'rinda aka, baloni bemalol yetalab u yoqdan bu yoqqa aka ketilaveradi. Xo'p, keyingi qulaylik aka, setkasini shuni olaylik. Xo'p. Setkasi aka, eng osoni ikkinchi qulaylik aka bu. Bemalol. Bir deganda chiqar, bir deganda son. Xo'p. Ikkinchisi hampas kattalashgan 53 ga 53 aka. Hampa kattalashgan variant aka. Xo'p. To'rtinchi qulayligi avtomat o'zini o'zi himoya qiladi, zashni tashlaydi aka. Tiqilish holatlari oldini oladi aka. Xo'p, 5-holatdagi eng asosiy aka pichoqlari qora kuydirilgan original pichoqlardan qo'yilgan. Xudo xolasa bexijolat, xijolat qilib qo'ymaydigan yaxshi qora pichoqlardan qo'yiladi aka. Xudo xolasa bexijolat aka. Shunday ishlari ketadi. Shu 18 talik ketyapti aka. 18 talik motorda ham nagruska kelmaydi aka. To'g'ri, 22 talik, 24 talik chiqyapti. Atak bizda nuqul 18 talik chiqadi aka. 18 talik motorga nagruska kelmaydi aka. Oddiy misol, masalan, 4 ta pichoq, o'shani 8 ta qilib qo'ysangiz, motorda kuch tarqaydi aka. O'shani singari narsa 18 talik normal holat aka. Naborda 4 xil setkasi bo'ladi aka. 4 xil setkasi bo'ladi.
Xo'p. Birinchisi. Birinchisi mol bopi, Mol bor. keyingisi qo'y bopi, keyingisi yorma holatga keltiradi. Bug'doy, makajon. Aha. Keyingisi bug'doy, kepak holatga keltiradi aka. 4 xil setkasi bor naborda aka. Toza o'chirib turib, siz chiqarganlarni Bug'doy va makajon aralashmasi edi. Birdan ikkita mahsulot qo'shildi. Bitta qo'lingizni oling-da mana. Kepaklar mayinroq. kepakdan mayin aka. Lakasa asosini yana bundan kichikroq setkazsa qilib beraveramiz. Berilaveradi aka, xudo xolasa mana. Mayinligini qarang. Holatga kelib qolibdi-yu bu. Bug'doy chiqargan ekan. Bug'doy. Keyingisi makajon sotasi bilan. Sotasi bilan. Qarang, bu sotasi bilan chiqsa shunaqa holat. Agar sotasi bo'lsa, hozirgi bundan oldingi holatda bo'ladi. Shunday aka. Makajonlarni yorma holatda chiqarib. Yorma holatga chiqarib beradi. Endi o't mahsulotlarini ko'rsatamiz. Endi o't mahsulotlarini chiqarib ko'rsatib beramiz. Mana mikrofonni o'ziga oling. Aka. Sotasi bilan aka, ketdi. To'rt kilovatli motorimiz. Bunisi 2,5 million so'm aka. Bu narxlar joyimizda chiqargan narxlar. Narxlari doimgidek joyimizdan chiqayotgan narx aka. Ko'pincha Optimga berilyapti. Hozirgi kunda Optimlar boshlandi berilyapti. O'zi majdirabikalar 2,5 million so'm qo'yilgan, 2 million so'm qo'yib yuborildi aka. Bu narsalar doimgidek 3 million so'm majdirabikalar hozir raqobat ko'ryapsiz. Hozir 2 million so'm, 2,5 million so'mdan 2,5 million so'mdan qo'yildi aka. Faqatgina joyimizdan chiqayotgan narxlari. Masofaga qarab plyus minusi bo'lishi mumkin. Ha, plyus minusi bo'laveradi masofaga. Ko'proq oladigan bo'lsa ham hozir aytilgan narxlar qilib foydalanadigan insonlar uchun Aha. bozorlar olib borib sotadiganlar bo'lishi mumkin. Shunday. Do'konlar bo'lsa yo'lda qilib unga ham beramiz. Xo'p, yo'lda qilib aloqaga chiqsa, xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib beriladi aka. Bunimiz 1,5. Xo'p, bunisi 1,5 million so'm aka. Va plyus mana shu holatdan deylik nisbatan faqat quruq o'tga moslangan bo'lsa u 1,5 million. Shunday. Zakazga qarab qilib berilaveradi. Lekin hozirda hadavoy ketayotgan drablikamiz mana shu 2,5 million so'mlik drablikka ketyapti. Eng hadavoy, universal, dom mahsulot, o'tmoq hamma narsa chiqaraveradi. Motori bizniki alyuminat motor. Misat motor bo'lsa pullari qancha? Xo'p, misat motorga aka 250 ming, 300 ming so'm qo'shilib boradi aka. Va eng xalqni nima deydi? Qiziqtiradigan savolda. Aha. Asosiy. Necha voltga ishlaydi hozirda bizni sharoitlarimizda? Xo'p, alyuminat motorlar aka 170-160 gacha ishlab berib kelyapti. Past joylarga alyuminat motor tavsiya qilamiz aka. Hech ham masalan xavotirlanmasin, to'kimiz past deb masalan drablikka ishlata olmaymiz deyishmasin, aloqaga chiqsin, maslahat beramiz, yetkazib ishlatib beradigan qilib, xudo xolasa chiroyli qilib, past to'klarga ham bemalol ishlatib berib kelamiz aka, xudo xolasa.